qizli ko'p yigitlar bilan gaplashganda qaysidir erkakka nisbatan nafrati bo'ladida, hamma yigitlarni jazolash xohishi bo'ladi. Endi bu turiga qarabdi, masalan bir xil qizlar o'ch olish uchun ko'p yigitlar bilan gaplashadi, hammasini tuyg'usini o'yin qilish maqsadida. И bir xil qizlar как поутин berib gaplashadiku, что o'zi chidolmay gaplashaveradi, ну hammasiga o'zi xo'rlanib tashlab ketilaveradi, o'zi pazori chiqaveradi, har safar chipsi chiqaveradi. Bunaqa nimalar otasidan umuman uyida sevgi ololmagan qizlar boshqa erkakdan qidiraveradi, boshqa erkakdan ideal erkak qidiraveradi, ну u ongida ideal erkakni otasi orqali tuzatmagani uchun vechna ko'chada boshqa erkaklardan ham travma olaveradi. Lekin har safar boshqasini, boshqasini, boshqasini tanlayveradi, qidiraveradi. И oxir oqibatda natijada nomunosiblik hissi paydo bo'lishni boshlaydi. Ya'ni bizning mentalitetda baribir ham ko'p yigitlar bilan gaplashilgan qiz normalniy qiz emas degan tamg'a bor-ku. Buni aniq kimdir bilmagan taqdirda ham o'zini vijdoni, o'zini o'ziga nisbatan samotsenkasi, o'zini o'ziga hurmatini tushirishni boshlaydida. Keyin yaxshi, idealni yigitlarni oldida u qiz o'zini munosib ko'rmaslik boshlanadi. Ya'ni men bu yigitga munosib emasman degan his kelaveradi, o'sha hissiyoti u yigitni qochirib yuboraveradi.